Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Yaxshi o'ynagan, xo'p? Xayr. Xayr. Mama. Yaxshi o'tirgan, xo'p? Xayr, xayr, xayr. Xayr, qo'y, xayr. Bu esha nima, mana jon. Adana. Iya. Vau. Pizzeriyaga mehmon keldi. Uy, jongina. Hay, jonim, mana salom. Ana, qattasan, assalom. Chaychu. Assalom. Qalisan? Ke. Ke. Modnitsa, sumka chizam bor ekan. U, uni vau, sumkasi vau ekan. Аня.